Bu uruşda ovçular və ovlanuvçular var. Ukraynaliklar Rossiya armiyasida dronlar ancha ko'proq ekani. Shunday ekan ko'zga ko'rinmaslik naqadar muhimligini aytishadi. So we were expecting a 5 daqiqalar ichida bu yerdan o't ochilishi rejalangan, lekin hozirgina radiodan to'xtab turish aytildi, chunki bu yerga yaqinlikda Rossiya droni ko'zga tushgan. Oxirgi daqiqalarda qilinadigan bu kabi o'zgarishlar oddiy hol, xuddi shaxmat taxtasidagidek, aqlni ishlatish kerak. Agar aql ishlatilmasa, mana bu Rossiya videosidagidek holat yuzaga kelishi mumkin. Unda Ukrainaning o'zini otuvchi quroli yo'q qilingan. Biz 24-chi mexanik brigadaning droni nishonni qanday qidirishini kuzatdik. So'ng nishon topilgani aytildi va otish buyurildi. O't ochilgach zudlik bilan ketishimizni aytishdi, chunki bizga javob raketa otilishi mumkin. So let's go. Yeah. Ular sezayotgan bosimni sal tatidik, lekin bu askarlar muntazam shunday bosim ostida. Hujum qayerdan kelayotgan? Ularning xizmati qachon tugashi aytilmagan. Bunday mavhumlikda yashash oson emas. Bu qanchalar qiyin ekanini yaralangan askar olib kelingan tibbiy markazda ko'rdik. Uni ruhiy vasvasa bosgan deyishdi. Hatto bizni ko'rib ham asabiylashayotgandilar. Sizlar kelishingizdan oldin hammasi joyida edi. Tibbiy markazni tark etdik, chunki shifokorlar biz tufayli u yerni nishonga olishlari mumkinligini aytishdi. Albatta, bu brigada ovlanayotgan bir vaqtda o'zi ham nishonlarni topyapti. Biz turli xil portlovchi moddalarni tashlab, rossiyaliklarni ovlayotgan dron kompaniyasi ishini kuzatdik. FPV deb nomlangan yangi uskuna rossiyaliklar hatto bino yo xandaq ichida yashirinsa ham topa oladi. Mana bu yerda qator dronlarimiz bor. Turli ishlab chiqaruvchilardan. Ukrainaniki ham bor. 2 yil avval shu ish bilan shug'ullanayotgan bo'laman deb o'ylaganmidingiz? Yo'q, xudo asrasin, yo'q. Lekin vatanimizni himoya qilish uchun jang qilish kerak. Urush tezroq to'xtashi, qo'shnilarimiz ketishini istayman. Ba'zilar buni shaffof jang maydoni deya tasvirlaydi. Unda ko'p narsani ko'ra olasiz va nishonga ola olasiz. Demak, yashirinish ham qiyin. Lekin shunga qaramay, bu yerdagi askarlar kuz va qishga tayyorlanishmoqda.